Saçlardı. Ay. Bilmadim bizni qayerda deb o'ylayapsiz, lekin biz turgan joy Sergeli tumani 1-daha 24-chi ko'p qavatli uylarning yerto'la qismi. Fuqarolarning so'zlariga qaraganda, aynan mana shu ko'p qavatli uyning suv quvurlari hamda kanalizatsiya quvurlari nosoz bo'lganligi sababli aynan yerto'la qismi xuddi mana shunday suzish havzasiga aylangan. Agar kimdir bu yerga kiradigan bo'lsa, kanalizatsiya quvurlaridan chiqayotgan axlatlar bilan cho'milib chiqishi turgan gap. Bu yerdan chiqayotgan hid bilan esa tasvirga olish ishlari ham oson kechmayapti. Podvalda suv toshgan, chivinlar bor, hid ko'p chiqadi. Uylarni hidi bosib ketyapti shu. Yosh bola bor, anaqa bor, infeksiya, kasal bo'lishdan qo'rqamiz emas. Bizlarga shu turbadan suv qo'yapti. Necha kun har kuni ishdan kelamiz, majbur biz ham ishdamiz. Kelaman, jekka boramiz. Ana boramiz deydi, mana beram, ishonib chaqirib qo'yapti. Keyin oxir hidlashib boshladi. Hiddan hozir bir hafta bo'ldi yugurganim. Hozir mana kelsam endi sozib qo'ydik deyapti. Lekin hali ham chiqirib dovshadi. Suvda. O'ylashimizcha bu yerda ham qachondir suv va kanalizatsiya quvurlaridan chiqqan axlat bilan to'la bo'lgan, vaqt o'tib esa suvlar qurigandan so'ng mana bunday axlatlar qatlam-qatlam holatga kelib qolgan. Hattoki bu yerda qandaydir o'simliklar ham o'sishga ulgurgan. Hidi esa chidab bo'lmas darajada. Chiduvchasi shartmidi? Mana bu chivinlarni bugun tozalamaganmiz. Har kuni ventilyator yoqsam, mana shu chivinlar pastga tushib kelyapti. Eshik mana bu ochiq qolsa, bu yo uyga ham kirishyapti. Majbur mana shu eshik tualetni bekitib yuramiz. Shaxtadan kelyapti hozirgi anu suv, balchuvdan bo'lgan suv. Ana butilka turadi, o'sha butilkaning ustiga ham qo'niladi. Har kuni mana chochuvni artib anaq qilaman. Har doim mana shu ahvol. Har kuni o'sha mana hidni ham sezgan bo'lsangiz kerak, mana shu hid bizning uyimizda. 5-etajda ham, 1-etajda ham polniy. Yo, toshib ketdi hamma joyini mana 54da ham, mana bunda ham mana necha oy bo'ldi? 4-5 oy bo'ldimi? Umuman tur bo'lmaydi bu tishidiga. Shunaqa charchab ketdim, sotishga ham roziman shu, ishonasizmi? Bolalarim necha marta kasal bo'ldi mashina orqasidan. Necha marta yozdim ham, gapirdim ham, baribir foydasi yo'q. Qilmaydi. Mensimaydi, hech kim mensimaydi. Mana shu podvolni mana ahvolini ko'rdingizmi hozir kirib? Vashcha ichida bo'lmaydi tishidiga. Mana mana shu 1 yildan beri to'lamayapman. Qachon podvolni qilasan, o'shanda to'layman dedim. Ko'rsatdim ham o'ziga. Mana sen podvolni qilib ber dedim. Men senga hozir naqd to'lab tushib ketaman. Undan oldingacha biz 1 yildan oldin to'lab qo'yardik hamma narsamizni. Oxir mana shunday bo'ldi mana shunaqadan. До Нового года было обращение, потому что это уже второй месяц пошел, как вот этот вот запах в комнатах, в спальнях находиться вообще невозможно. Ничего не помогает, даже вот окна открываете, все равно запах стоит невыносимый, все вещи уже провоняли, и вы сами видите, что творится. Было обращение, да, вот на зиме скажите, вот пускай ваш домком придет, но вам пришли делать заявку. Почему они никогда не принимают заявки? Часто все равно на месте нету. Часто нету телефона. Отключен, номера постоянно меняет. Qishpaytida kim oyna ochadi? Biz har kuni oyna ochamiz. Bolam shishib yotibdi hozir. Mana shamollagandan. Shiri ko'zma tushyaptida, bilasizmi? Aynan bizning tegimiz o'sha siz ko'rgan joy hozir. Qo'shgan. 2-3 yil bo'ldi mana. 3 yil bo'lgan bo'lsa, hali ham hech mana qilgan yo'q. Undan oldingi syomkalarni ham o'zlariga ko'rsatganman. Bir hafta oldin tozalaganmiz deyshaptida. Mana o'zingiz ham tushib ko'rdingiz-ku hozir tozalanganga o'xshaydimi? Muammoni o'rganib bo'lganimizdan so'ng mutasaddini voqea joyiga chaqirib, holat bo'yicha rasmiy izoh so'radik. Muammodan xabaringiz bormi? Do'zi fuqarolarning so'zlariga qaraganda bu muammo bilan 1,5 yildan beri yashab kelishyapti. Yo'q, 1,5 yil bo'lgani yo'q, aldashmasin. 1,5 yil bo'lmadi. Qanaqa bir yar? O'zingiz ayting, qanchadan beri? Aytaman, agar narsa tashlamasa shu muammo bo'lmaydi. Narsa tashlashmasa. Bu bo'yicha tushuntirish ishlari olib borganmisiz aholi bilan? Bizada domkomimiz bor. O'sha domkomga ham aytilgan, predpisaniyalar ham berilgan. Lekin aholi bari tashiydigan narsasini tan olmaydi hech qachon. Rasmiyning mazkur yerto'la bir hafta oldin tozalangan degan gaplarga unchalik ham ishonmaganimizdan so'ng, ulardan o'zlari yerto'laga tushib, o'z ko'zlari bilan holatni ko'rishlarini so'radik. Ko'rdim. O, anta 3-chi kvartira bor-ku. Ha. Mana o'sha yerni to'g'ilashyapti. Hozir bu yerga nasos qo'yiladi. Ertaga kelingda ko'ring, umuman suv bo'lmaydi. Xuddi mana shunaqa narsa. Xo'p, men sizga shu o'rinda bitta savol beraman-da, shu bir haftalik narsami? Bir haftalik-da. Bir haftalik narsa bu. Demak, ertagacha muammo hal bo'ladi. Ha, конечно, hal bo'ladi. O'sha pampersni tashiydi deb pampers tiqiladi. Ana, antan keyin o'qishni boshlaydi. O'shaning uchun ham aytdim, agar men 1-etajga shu narsalarni qo'ysam, hozir 1-etaj polniy boshqa
balçıqqa to'ladi. Просто bana aybamamasku, odamlar ham tasharmasin o'sha narsani. Million marta predupreждение beryapmiz, million marta gapiryapmiz shu narsani. Ozgina bo'lsa ham bizani mashinalarni qilayotgan ishini qadrlash kerakmi? Faqat yomonlash hamma ham biladi. Lekin shuncha aholi bilan ishlash o'zi bo'lmaydi. To'g'ri, anaqala bo'ldi. Yangi yildan oldin bo'lgan zayavka просто bayramlar bo'lib qoldi. Shu bitta tashalgan narsalar sababli mana shunaqa muammo kelib chiqyapti. Quvurlarda hech qanaqa nosozlik joylari yo'q. Kapitalni remontdan chiqqan ko'p podvol. Shu o'rinda fuqarolardan ham kanalizatsiya quvurlariga mo'ljallanmagan buyumlarni tashlamasliklarini so'ragan bo'lardik. Zero, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Doimgidek millar bu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va albatta biz bu mavzuga yana qaytamiz.